Сремас, бүгінгі күнді бошқаге тегешлі банк пластик карталардан пулларны ечіп олыш. Шахси малыматларны оғырлап, ондан ос манфаты елді таулымачилик қылып пул ұндырыш. Сақта профиллар ачып, онге беймар болалар ва ногролігі болген инсанларның расмыны жойлаштырып, гояки улар үчін хайрия пулларны еғыш мақсадыда джинайат садыр етіш халатлары авч алды. Тоғыр айтмақсыз, малыматларге көрі, Hatto davlat tashkilotlari rahbarlari taniqli shaxslar nomidan soxta akkauntlar ochib, go'yoki fuqarolarning muammolarini hal qilishda yordam ko'rsatish, bank kreditlari olishda ko'mak berish bo'yicha yolg'on takliflar orqali pul undirayotgan firibgarlar ko'payib ketdi. Muxbirimiz Ichki ishlar vazirligi mas'ul xodimlari bilan hamkorlikda ayni mavzuni o'rganishga harakat qildi. Bu ya'ni kiber jinoyatchilar yoki o'sha internet firibgarlari shunday texnologiyalardan foydalanyaptiki, sizga kerak bo'lsa o'zingizni yaqiningizni telefon raqamidan ham telefonlar amalga oshirilishi mumkin. Ular shunday telefon qilib, siz agar u ushbu raqamni tekshiradigan bo'lgan taqdiringizda ham bu bank boshqaruvchisi yoki kredit bo'limi boshlig'i yoki to'lov tizimlarini qaysidir rahbari xodimi sifatida raqami chiqadi. Lekin ushbu firibgarlar bu raqamlardan foydalangan holda sizni hisobingizdagi raqamlarni o'zgartiryapmiz yoki plastik kartochka boshqa tizimga o'tyapti, biz o'zimizdagi tizimni yangilayapmiz degan vajlarni keltirgan holda fuqarolardan plastik kartalari va to'lov tizimida foydalanadigan kodlarni so'rash holatlari kuzatilyapti. Va ular bu kodlarga ega bo'lgan holda ushbu fuqarolarimizni plastik kartalardagi bank plastik kartalardagi pullarini yoki hisob raqamlaridagi pullarini to'liq yechib olish kuzatilyapti. Kiber jinoyat deya ta'kidlanayotgan ushbu jinoyat turi transchegaraviy ahamiyatga ega bo'lib, u qisqa vaqt ichida mamlakatimizga ham kirib keldi. Kuni kecha o'zini PMI to'lov tashkilotining xodimiman deb tanishtirgan kiber firibgar fuqaroga murojaat qilib, bank plastik kartasi orqali shubhali operatsiya amalga oshirganligi go'yoki shu shubhali operatsiyani blokirovka qilish uchun uni pin kodlari, bank plastik kartasi raqamlari to'g'risidagi ma'lumotlar zarurligini aytadi. O'z-o'zidan bunga ishongan qora firibgarga o'zini shaxsiy ma'lumotlarini taqdim qiladi. Natijada qisqa vaqt ichida uni hisobida bo'lgan hamma mablag'lari, katta miqdordagi mablag'lari firibgar o'zlashtirishga erishadi. Onlayn savdo platformalariga mahsulotini sotish uchun joylashtirgan fuqarolar ham firibgarlar tuzog'iga tushib qolayotganini alohida ta'kidlash lozim. Ayniqsa bu iPhone telefonlarda ko'p uchrayapti. Siz bizga shu iCloud mani hammada ham ishlamaydi, kodimni terib ko'ring, agar ishlasa telefoningizni sotib olaman dedi va siz unga uni kodini terib ko'rganingizda sizni blokingiz qulflanadi va telefon uni nazoratiga, ya'ni firibgarni nazoratiga o'tadi. Va bu ushbu sizga telefon qurilmangizni ochib berish uchun sizdan ma'lum miqdorda pul talab qilinadi. Shu butun summalarni fuqarolarimiz to'lashga majbur bo'lyapti. Bugungi kunda onlayn savdo orqali to'liq, ya'ni 100% pul o'tkazib berib, mahsulotini umuman ololmasdan aldanib qolayotgan fuqarolar ko'pchilikni tashkil etmoqda. Oxirgi vaqtlarda kiber jinoyatchilar bu jinoyatni sodir qilsam meni aniqlamaydi yoki meni shaxsimni hech kim aniqlash imkoniyati yo'q degan xayolga boryapti. Lekin aslida bunaqa emas. Ichki ishlar vazirligida, kiberxavfsizlik markazida shunday tezkor choralar amalga oshirilyapti hozirda. Har qanday kiber hodisa yoki kiber tahdid yoki kiber jinoyat kuzatiladigan bo'lsa, fuqarolar murojaati bilan yoki bevosita shaxsiy tashabbus bilan aniqlangan holatlarda qisqa vaqt ichida bu jinoyat sodir qilgan shaxs aniqlash, unga nisbatan javobgarlik muqarrarligini ta'minlash va yetkazilgan zararni qoplash bo'yicha tegishli choralar ko'rilyapti.